200 dollaring bor. Sharbat otli egasi Ulug'bek raisni hisobidan 200 dollaring chop bersan polvonjon. Yakka qilib ayirasan. Yakka qilib ayirasan. Kim bo'lsang ham berkib jo'nat. Yakka qilib ayir polvonjon. Hayda polvon. Haydaysan polvon, yakka qilasan. Sharbat otli egasi Ulug'bek raisdan 200 dollar ko'tarilib ketdi polvonjon. Yakka qilasan. Kim bo'lsang ham berkib jo'nat. Halolmi, tomoshabinlar? Halol bo'lsa, bir qarsoqchi. Yo'q, qarsoq chalganlardan qo'llarida ko'rmadim. Ayirgan polvon keng. Sharbat otli egasi Qamarshidan Ulug'bek raisni hisobidan aytilgan 200 dollarni Vasxitdan Shoyib polvon. Ot. Qarsizlar? Tilla Safarovdan To'lqin Hoji akani Maximus laqabli oti bilan halol ayirdi, zotini bering. 200 dollar.